To'y bo'lishiga bir necha oy qolganda bu ahvoldan mana bu ahvolga tushib qolgan qizning holatini bir ko'ring. Judayam ko'p insonlar kelin qilmoqchi bo'lib, uyimizdan sovchi arimasdi. Taqdir ekan shunday ahvolga tushib qoldi. Meni ko'rib turgan ey saxiy inson, Ramazon oyida bu video qarshingizdan chiqdimi? Demak, Alloh shuni sizga ravo ko'rgan. Birinchi navbatda bu qizni tuzalib oyoqqa turishi uchun ehson qilasiz va videoni tarqatasiz. Menda imkoniyatim yo'q deysizmi? Siz bu videoni do'stlaringizga tarqatib, like bosib, videoni story qilsangiz ham siz ehson qilgan insonlar qatorida bo'lasiz. Biz Samarqand viloyati Pastarg'om tumaniga 48 soatli ehson uchun kelganmiz. Bu qizning ismi Sameda, 20 yoshda. Bundan 9 oy avval qiz kechqurun tashqariga chiqadi va hushini yo'qotib yerga yiqiladi va mana ko'rib turganingizdek 9 oydan beri koma holatida yashab keladi. Uydagilari haligacha bu narsani sababini bilishmaydi. Chunki qiz tildan qolgan, na oyoq qo'li qimirlaydi, gapirmaydi. Faqatgina oxirgi oylarga kelib ko'zini ochibdi. Bu ham bir Allohning inoyati. Qizni turkiyalik doktorlar tekshiruvdan o'tkazishgan va boshiga hujayra ekish yordamida avvalgi holatiga qaytarish yo'li bor deyishayotgan ekan. Albatta Alloh bilguvchi, biz sababini qilguvchilarmiz. Buning uchun $20,000 dan $30,000 mablag' ketar ekan. Keling aziz vatandoshlar, ro'za Ramazon oyida shu qizni avvalgi holatiga qaytishi uchun birgalikda ehson qilaylik. Aziz yurtdoshlar, sizlardan yordam so'rab chiqyapmiz. Mana shu Samida qizimiz 9 oydan buyon mana shu ahvolda. Davlatmagan, obormagan joyimiz qolmadi. Mana qizim qanday chiroyli, sog'lom qiz edi. Judayam ko'p insonlar kelin qilmoqchi bo'lib, uyimizdan sovchi arimasdi. Bir kunda 5, 6, 7 tagacha sovchi kutardim. Bu inson qizni xolasi bo'ladi. Qizni o'zini ayasi birinchi guruh nogironi, dadasi bo'lsa boshqa oila qurgan, birga yashamaydi. Yolg'iz qarovchisi xolasi. Ekrandagi kartalarda hammasi Sojida Abdug'aniyeva nomida chiqadi, shu insonning nomida. Bemalol ehsonlaringni qilishinglar mumkin. Bizdan oldin ham ayrim blogerlar kelib, xolani o'ziga 60 million so'm mablag' yig'ib berishibdi. Biz esa qolgan $24,000 mablag'ni yig'ishimiz kerak. Meni ko'rib turgan samarqandlik saxiy boylar, agar bu videoni ko'rgan bo'lsanglar, pastda nomer bor, opani telefon raqamlari va uy adreslarini beramiz. Agar zakotinglar bo'lsa, ehsoninglar bo'lsa, bemalol kelib berishinglar mumkin.